Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men O'zbek Roblox 89 va meni ukam. Yaxshimisizlar? Bugun sizlar bilan qo'rqinchli shifoxonadan qochamiz. Mana Aka, o'zim qo'yib. Men ham yiqilishimga jicha qoldi. Bugun sizlar bilan mana shu yerdan qochamiz. Doktorxonada. Doktorxonadan qochamiz, a? Sizga kolami yo Pepsimi? Menga Pepsi. Menga suv menga. Menga suv, menga suv. Так, Давай, так. O'ting. Men sizni kutib turibman. Давай. O'lma, o'lma. Qadma, qadma. Suvat. Aka, bu menikimi? Nima? Bu menikimi deb o'ylaysiz? Ha, siz Nubasiknikida. Yo'q, men Uy, men qo'rqib ketdim. Va! Men tushib ketdim, bolalar. Ay, yaray. Давай. Qoch, qoch. Akam qo'rqdi. Rad kerak. Давай, nima bu skaner qilyapti? Kamen qiladi. Давай. Давай. Так, parkurga keldingmi? Park. Aa! Parkur, parkur. Это no. Ketdim. Yana. Aka, aka, yana chiqdingmi? Yo'q. Aka, aka, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Men quyoncha kim bo'ldi yana? Buncha? Aka, ishlarni bu yerga, bu yerga. Давай, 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 давай. Aka, bizga boshqa mashina o'tishimiz kerak. To'sting, ovozini pasaytirib olaydi. Uch, sakraymiz qo'lga. Давай. Sakraymi? Sakraymi? Nima bunchalik olmaysiz? Bu yana bolalar bilan o'tyapti. Давай. Uy, jijja. Voy! Ya yana tushib ketdim men. Men pishib qoldim. Voy, aka, ikol. Ikol. Ha, siz ko'tingizga sayishadi. Yo'q, yo'q, ikol. Qani? Mana. Ikol. Pastga tushsangiz qaqqa yeysiz. Pastga tushsangiz qaqqa yeysiz, qaqqa. Yo'q, yo'q, uncha chiroyliga qaranglar. Давай. Man rangini yaxshi ko'raman, lekin bunaqa ikonlarni rangini emas. Xalqcha. Uy. Xalqcha. Aka, men Duy. Давай. Uchib tushdim. Hop. Oyog'ini suvga Shilimshoq. o'tganmiz bu yerda. O qo'ldikimi? Yoki oyoqdikimi? Давай, давай, давай. Tez tez o'tamiz. O'tgandim. Rekord o'rnatamiz biz. Ketdik. Bo'lsa, like, obuna bo'lib qo'yinglar, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Ha, like va obuna bo'lib qo'yinglar. Meni yonimga keling, yaxshi eshitilyapti menimcha. Ko'tang, ko'tang. Men bo'ldi, ha, bo'ldi. Ketdik. E, yuguramiz. Dikkan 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 dikkan. Flashman. Voy, voy. Va! Voy, aka, men o'ldim. O'ldim. Men ham o'ldim. Ketdik. Ay, faqat uy, dikkan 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 dikkan. Uy, Men o jigarrang joyga tushib ketdim. Man loyga o'lib tushib ketdim. E, cho'tam. Oo! I? Men o'ldim. Yana o'ldim. Noto'g'ri joyga sakrab qo'yibman men. I? I, negadir men o'lyapman. O'lyapsizmi siz? Hı. Давай. Yo'q, uni videoga qanaqa qilib o'tgan? Shuni men bilmoqchi edim. Uy, yana To'xtanglar. tushib ketdim. Yuring. Bolalar, biza qaytdik. Mana. Mana ketdik. I, mana keldik. I? Yopiq emas. Uy, mayoqqa, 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 mayoqqa. Mayoqqa. Uy, uy, oldiga tushamiz, oldiga, oldiga. Va deyapti. Oldiga tushamiz, oldiga. Oldiga tushaylikmi? Oldiga tushamiz. Men tusholmayapman men. Oldiga tushamiz. Hop. E, mana men aytdim. Aka, oldiga tushdim. Men ham tushdim. Uy, sakkiz. Uy. Tilidan tushyapmiz. Ya, uchib ketdim. Ya, oson o'tdim men. Voy. Bu yerda endi qayerda ekan? O'tma. Ha, bu yer hazm qiladigan joy bo'lsa kerak. Voy. Biz kiyimimizni ham olib qo'yishgan, ko'ryapsizlar mana. Aka, uy, uy, nimaga, nimaga demoqchiman. Va Berunda tualetlarga. Tualet bu siydi bu. Bemalol, tez, tez, tualetga. Tualet bu. Ay! Aka, yana shu joyda paydo bo'lib qoldi. Yana men haligi joyda paydo bo'lib qoldim, aka. Uy, yuragini. Aka, men yana haligi joyda. Ha, yuragini yona bosa, demak bu yer qayerda bu? Aka, men yana o'sha joyda paydo bo'lib qoldim. Ha, unda kiringda boshqatda. Yo'q, men mana bu yerda paydo bo'lib qoldim. Bo'pti, unda boshqatdan o't. Bu checkpoint i Checkpointni bosmabsizda. Bosdim. Bosmagan bo'lishi mumkin-u. Checkpointda men yana o'tkazishim kerak. Nima bu qiyin? Qiyin o'xshab turibdi. To'xtanglar, bolalar. Ukasi. Bolalar, biza qaytib keldik. Mana men ham qaytdim. Olla. Uyim qonga tegmang, qon sizni o'ldiradi. Zaharli. Qonni ichmang. Ichaman. Ichasizmi, yuring. Oching. Sim ochil dedingiz. Yo'q. Yuring. Unaqa iching. Mana лайфхак, sizlarga, bolalar, men aytaman deb o'tib ketaverasizlar. Tezda. Mana g'oyat o'tdi, qayerga? Tagi bor edi. Bu mana. Tagi bor. Mana shu yoqqa yurishimiz kerak. Mana. U yana bizga javob beryapti. Men sizlarga topishga yordam beraman. Ah deyapti, Yasmina. Ah. Mana. Mana bu. Ha. Akam hamma narsani yergini ham biladi. Yuring. Ketamiz. Sim ochil. Yo'q, mayda, Voy. maydadan chiqamiz. Bu Mayda. qovurasi-yu. To'g'risidan chiqmayman. O'rtasidan chiqmang. O'rtadan chiqsam bo'lmaydi-da. Ichi rang o'tyapti. Mana shu bizga nima edi, odamni organizmi bilan o'tyapti. Mana yomon zo'rma. Pauza vashim ko'p bo'lyapti. Checkpoint bosdingizmi? Bosganman. Mana hozircha akam ham kelyapti, tushib ketmasligi uchun sekin o'tish kerak. Uy. Sim ochil. Uy, moto. Oy, uni yana bitta yuragini ko'rdim. Checkpoint bosmadim. Ikkita yurakmi? Bilmadim, yana bitta yurak bo'lishi kerak. Yuring. Ketdik. Ey, siz men aytdim, chiqyapsiz. Akam esdan birinchi bo'lib chiqib ketyapti. Ha, bu qo'rqinchli, bu nimagadir g'alatida. Bu negadir g'alati, ikkita yuragi bo'lmaydi-yu. Ha, shuda bu bitta yuragi bo'ladi. Ya, assalomu alaykum, yurak aka. Uy, chiqay deyapman man. Aka, siz pastga ketdingiz. Man chiqib oldim. Uy, yaxshi bo'laymi? Chiqingda. Yaxshi bo'ling. Voy, bular doston o'tib keta olamiz. Obunachilar, tushunasizlarmi? Ko'rma, aka. Bu yerga kelsam shunaqa qiyin o'tgan. Lekin bu yoqqa tez o'tgan. Bo'q? Qani bu? Ana bo'q. Men ham bo'qqa tegib ketdim. Endi bo'qqa tegib ketdim. Ketdik. Boshqa qayda bo'lamiz? Uy. Sokiro. Voy, yema tegmadim u bo'qqa. Imi dedim. Osongina. Taka. Yaxshi. Ay, yutkazib qo'ydingiz. Siz ham bo'q bo'lib qoldingiz. Men ham bo'q bo'ldim. Bo'ldi, men tushdim. Tutib qo'ydi meni. Tutib qo'ydingmi? Yo'q, tutib qo'ydi. Aka. Давай. Hozir o'taman. Uy, ozgina qoldi. Yaxshi. O'tib ber, o'tib ber. To'xtanglar, bolalar. Yuring. Bolalar, mana biza qaytdik yana. Mana shu uchinchi pauza edi. Siydik. Mana Hayotdan bitta sakrab o'ta. Mayda checkpoint bor. Ha! Checkpoint yo'q shekilli. Nima men paydo bo'lmadi? Ha, zarar ketadi-yu. Давай. Yuringlar, tezda. Do'stlar, mana jicha qoldi menimcha. Tugayapti. Endi tugatyapti, aka, yuring. Tezroq o'tishimiz kerak. To'g'rimi? Like, obuna bo'lib qo'yinglar. Like bilan obuna bo'linglar. Mana yoqqa ketdik. Nari borgan chiqaymi? Ketdik. Bo'ldimi? Tugabdi, ketdik bunga. Ketdik, o'yinga tushamiz. U dukkan dishdan dugi dishkan. Xudoga shukur. Yana. Biz o'yinni yutdik. Men ketdim, bu yerdan qochaman. Men o'zimga chiqib ketdim. Nima ya? Moni qarang, moni nima mo? Dudut dudut dudun tun tun. Moni qarang, moni. Mana biz yut. Mana qo'ya, do'stlar, biz yutdik. To'g'rimi? Va moni qarang, mana dudun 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 qiladigan bor ekan. Qarang, Mario, Mario, Mario. Mana Mario, qarang. Va meni yonimga kelinglar. Mana Mario. Qarang. Mario, mana. Tushaylikmi? Ha, tushdik. Men tushib ketdim. Tushib ketdimmi? Ana shu narsa emas ekan. Bizni aldashgan bular bizni. Hali men qasdimni olaman hammasini. Endi nima deyapti? Yes, it's a reasonable guess. Yes. Yes deyapti, yes. Ketdim ben, qochaman bu yerdan. Ketib qoldim. Ketaman bu yerdan. Qochdim. Aka, men qochib ketdim. Bu helikopter. Qochib ketdim. Yo'q, mani qarang siz. Nima bo'ldi? Uy, aka. Izi qilib qochib ketdingmi o'zi? Yasmina zo'r narsa bu. Bo'pti, bolalar, biza yutdik endi videodan xayrlashamiz. Xayr deb qo'ying. Xayr, do'stlar. Obuna bilan like bosish esdan chiqmasin. Hammaga xayr.